Zuhra kechki ovqatni tayyorlagandi. Darvozadan Fotima va Akbar birga kirib kelishdi. Keyin hammalari kechki ovqat yeyish uchun dasturxon bo'yiga o'tirishdi. Issiq ovqatni hidi darvozasidan kelib turardi. Birdan eshik taqilladi. Akbar qarayman deb turdi va darvoza tomon ketdi. Eshikni ochganda tashqarida, basharasi sovuq yuzida shakl qolmagan bir barzangi kishi turardi. U Akbarga Madina opa meni kelishimni aytganmidi dedi. Akbar esa, ha aytgandi. Kiravering deb ichkariga taklif qildi. Folbin Husanni ko'rishi bilan o'rnidan turdi-da uni xonasiga olib kirib ketdi. Akbar egizaklar oldiga kelib o'tirdi. Zuhra Akbardan so'radi. U odam kim edi? Akbar bilmasam buvizni tanishi ekan dedi. Fotima esa yuzi sovuq manyaklarga o'xshar ekan deb seskandi. Zuhra dasturxonni yig'ishtirib oshxona tomon ketdi. Fotima egizagi yo'qligidan foydalanib Akbarga yaqinlashdi. Juda ham ajoyib yigit, boshqalarga o'xshamaysiz dedi. Akbar hayron bo'ldi. Ko'zlari birmuncha vaqt bir-biriga tikilib turdi. Shunda Fotima Akbarni yuzidan o'pib qo'ydi. Akbar hech ham bunday qiladi deb o'ylamagandi. Uni hissiyotlari ichiga sig'may ketdi. Fotima o'rnidan turdi. Faqat hech kim bilmasin deb oshxona tomon ketdi. Akbar o'zini dunyodagi eng baxtli insondek his qila boshladi. Akbar oshxonani derazasidan egizaklarni tomosha qilib turardi. Birozdan so'ng Folbin Husan bilan chiqdi. Akbarga qarab mashinani tayyorla ketamiz dedi. Akbar xo'p bo'ladi. Ko'chaga chiqib ketdi, keyin mashinani o't oldirdi. Husan ovulxonadan qazish uchun ketmon olgani ketdi. Folbin nabiralariga ko'chaga chiqmasligini, o'zi esa kechroq qaytishini tayinladi. Husan keldi, Madina xola bilan uydan chiqishdi, mashinani orqa o'rindigiga o'tirishdi. Akbar mashinani endi qo'zgaltirgan. Folbin unga to'xta dedi. Akbar tormozni bosdi va Folbinga qarab labbay dedi. O'g'lim ichkariga kir, Fotimaga aytsang meni xonam tokchasida shamchiroq bor. Shuni olib kel, yodimdan ko'tarilibdi dedi. Akbar mashinadan tushib ortiga qaytdi. Oshxona yoniga kelib Fotimani chaqirdi. U chiqdi. Akbarga qarab nima bo'ldi? Meni tezda sog'inib qoldingizmi dedi. Akbar esa yo'q. Buvingizning shamchirog'i qolibdi, olib berar ekansiz dedi. Fotima buvisini xonasiga kirib ketdi. Akbar uni ortidan kirdi, Fotimani mahkam quchoqladi.